Uylanayotgan yigitlarga qanday maslahat berasiz? Uylanayotgan yigitlarga maslahatim shu. Ayolni qalbi bilan o'ynashmang. Bu birinchisi. İkincisi, her qanday xotin, erning xotini o'sha erning tarbiyasini mahsulidir, esizdan chiqmasin. Ya'ni xotinni er tarbiya qiladi. Mas'uliyat erning bo'ynida. Erlik deganini avvalo anglab yetish kerak. Aksariyatimiz shu xatoni qilamiz. Erlik deganini biz qattiq qo'llik, aytganini baqirib qildirish, gah desa qo'limizga qo'ndirishni tushunamiz. Aksariyat yoshlarimiz shunaqa deb o'ylaydi. Chin erlik bu emas. Chin erlik, chin erkaklik ayolga marhamat bilan munosabat qilishdir. Unga shafqat qila bilishdir. Uni xatolarini yuziga aytib, ta'kidlab, uni ruhan ezish emas. Uni xatolarini ayolining yonida turib birga tuzatib olishdir. Tuzata olishga sabr qanoatli bo'lishdir erkaklik. Har qanday dunyoga sig'magan, sig'may ketayotgan, dardi dunyoga sig'mayotgan ayolni, taskini erkakdi. Erkakdi bir og'iz shirin gapida bo'ladi. Ya'ni xotin sizni xizmatchingiz emas. Xotin siz bilan uzoq bir yo'lga chiqqan, umr oxirigacha yo'lga chiqqan jon yo'ldoshingizdir. Yo'l yo'ldoshingizdir. Istirob yo'ldoshingizdir. Bir Allohdan bir dard kelsa, sizga o'sha dardni birga ko'taradigan ko'makdoshingizdir. Ya'ni ayollarga mana shu nuqtai nazardan, yoningizdagi yosh kelinchakka, o'sha xotiningizga, ayolingizga mana shu nuqtai nazardan hamisha qarasangiz, menimcha eng to'g'ri yo'l shu va eng baxtli oila siz bo'lasiz.